يا خان راضية، özümün mihriban onam radnoy onam o'sha. Hech kim ichi achimaydi to'g'ri. Hamma o'gay bo'lsa ham bor, tug'sang ham o'gay o'gayligini qiladi. Qarang, shunday onam bilan gaplashib olay. Oskarim, sotib boraman, sochim aroq qildiring. Xo'p, telefon qilaman bor. Mayli, bo'ldi. Siz Instagramingiz bormi o'zi? Instagramingiz bormi? Nima nomlangan Instagram? O'zingiz oladi. O'zingiz olasiz har doim, bir olmaydi sizni. Uyoningizdagi qaynopalaringiz kim? Qaynopalaringiz kim? Qaynopa qaynisingillaringizmi uyoningizdagi? Kim edi? Siz bilib turib qilganmisiz yo prosta chiqib ketib qolganmisiz? O'zingiz prosta shunday. O Lalita nima bo'lyapti endi? Bloger bo'lib ketdingiz lekin tanidim. Qarang. Qarang, necha yil bo'ldi joshganingizga? Ancha. Qaytga chudingiz? Namangangami? Ha, shuncha oningizga qilodingizmi? Qarang, o'zi sizni Namangandan. Profilingizga nima deb yozgansiz? Ha, ayting. Nima deb yozgansiz? Anoyingizdan bir parcha aytvaring, Lalita kuyib. Ayting. Endi ayting endi. Voy, ayting. Ayting. Ishonmaydi-da, keyin biz oldimizga keldi. Keldi Lalita o'tsa hech kim ishonmaydi. Ayting, bo'ldi, qaray, ayting. Ayting, qorong'ib qoldim. Yaqa yotdi bizga. Ha, yoriqqa qilinglar, qorong'ib bo'ldi. Orqasida biz ham chiqib ketib qolmaydi. Ya, chiroyli ayting, bizga ham qara, qatti. Eshitmading. Qatti ayting. Qo'qon bozorga tashlaydi. Qo'rqitib. Vizitda telefon bo'ladi, sanchim. Ko'tarib yurmayman. Hamma flash edi. Uni ko'tarib yurolmayman qo'limda. Yo'qotib qo'yishim mumkin. Qo'rqaman, bo'ldim. Sizlarga judayam qaymiz qatdan ko'p bo'ldi. Hammaga bir-biriga jo'natyapti deymanda. Nechta kirdi? 24. Jannatning qaynisi bormi? Jannatning qaynisi bormilar? Bor. Sotib qol. Sodat zo'r qiz. Unga yomon gapirmanglar. Hozir men ketyapman uyga. Uyga borishim kerak. Uyga borib uxlayman. Uyqum keldi. Uyqucha bo'lib qo'yaman. Sababimi? Sababi katta. Hali bilib olasizlar. Sir.